Ассалому алайкум, бародарони азиз, хуш омадедон ба канали Калхозобод ТВ. Ассалому алайкум, хуш омадем, бародарони азиз, ба канали Калхозобод ТВ. Xush kelibsizlar. Sog'lar yaxshimi, tinchmi? Badam baquvvat? Charchamay yuribsizlarmi? Bor baraka. Assalomu alaykum, assalom. Qandaysiz? Yaxshimisiz, zo'rmi? Charchamay yuribsizlarmi? Tanajonlar sog'mi? Mana bugun bag'oyat ko'rish kunlarini xursandmiz, azizlar. Xush omaded, birodarlar aziz. Bittadan layklarni bosib qo'yamiz, azizlar. Chiqishmi bacho, hamma kasa tinch, salomati xub, ahvol nas. Yaxshi, rahmat. O'zingiz zo'rmi? Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar bo'lyaptimi? Hammani ishtiyoqingiz salomat bo'ling, ishlaringizga omad barchaga. Charchamay yuribsizlarmi? Tanajonlar sog'mi? Uydagilar hammasi yaxshimi? Hormanglar ishlar bilan. Monday ko'rib acho, chigam xabarchinam garim. Muhammad Saidov. Salom birat, va alaykum salom. Yaxshimisiz, zo'rmi? Ishlar bo'lyaptimi, azizlar? Bahrom Nosirov, rahmat. Moskva omad, shaurma xrevyo. Gapni sho'lim yemaka. Shaurmani ya sumka kine parti sho'lo YouTube'da videoda memone. Moskva omad, shaurma xrevyo, barodaroni aziz, gapni shaurma. Shaurma chand somon shid? Alik. Baroдар, бозори Қабодиёна видео карда, мо мухлисои шумо, илтимос. Иншоалло, Худо хоҳад, мерем, насиб боша. 160 рублай. Ина бачаҳо, шаурма 160 рубл буда тарафҳои Москвада. Дар Тоҷикистон 10 сомон, 15 сомон, 5 сомаш аст, 5 сом вақти маки ходок мешава, шаурмаш 10 сом, 15 сома. Хуш омадем, бачаҳо, омадагиё, нав омадагиё, якта-якта лайкҳоро бизанем. Қабодиё наздика ба Калхозобод. О, Қабодиё наздика ака, Наврӯз ай Қабодиё Наврӯз овардем ба Калхозобода. Қабадиён. Қабадиёна почта гузаштем, дар тарафи қафас, дар тарафи рост гузашта рафтем, асфалти нав карда, 8 километр асфалти нав карда, хеле хушрӯ шуда асфалтош. Ободиёни зурай. Зурай ободонӣ. Неста брат Тоҷикистонда. Свет аст, свет аст, бародаро, свет аст. Ака районда свет аст, дигар ҷоро намедонам, лекин ограничение ҳаста, киштагия. Рӯзона аст, бегаиам аст, свет намебура. Интизорим видеота, брат. Иншоалло, Худо хоҳад, пага бо ягон видео насиб боша мемонем, бародарони азиз. Имрӯза эфир кунем, гуфтем, ку дар бораи чизе бисёр гап брава, ҳамуда иншоалло ҳаракат мекунем съёмка кунира. Чанд қадр мухлисо илтимос кунам, ҳамун чизаро баровардан ҳаракат мекунем, Худо хоҳад. Кадомбира занг бизанем, мега зарядка нест. Ака, намедонам, яхе ҷода свет аст, яхе ҷода свет нест. Ассалому алайкум. Salomatlik yaxshimi? Gap yo'q. Stralli mashinalarni narxlarini ayting oldindan, rahmat. Allamurod Isoyev, bo'ldi, inshaalloh syomka qilib qo'yamiz yana. Televizorlarni syomka qilib qo'yganda shuni ichida stralli mashinalar bor, tomosha qilib ko'rishingiz mumkin aka. Одежда, обувь. Mayli, inshaalloh bu одежда, обувь xudo xohlasa syomka mekinem. Tarafой оптом bezgarim bu. Umidjon Xo'jaberdiyev aka, tavallud qanday? Tavalludim aka 96 ay. Tavalludim 96. Бачаҳо, навдуромадаги якта-якта лайкора мезанем. Лайкора бизанем, подписаться фуромӯш накунем бачаҳо, подписаться. Ablava набарад бо брат. Иншоалло. Намебарад. Ду фарзанд дорем, худо ба шукр. Ба пеш акаи, саломат бошед Умедҷон Хоҷабердиев, саломат бошед бародаро. Бачаҳо, навдуромадагӣ якта-якта лайкора мезанем, экранонда бизанем лайкора. Насим э боши брат. Салому алайкум акай Насим, сози тинҷ, саломатӣ хуб, аҳволон аст? Саломат бошед бародарон азиз, якта-якта лайкора чиқида монедон. Xush kelibsizlar azizlar, qani layklarni bosamiz. Marhamat qani. Alaykum assalom, beshavona brat. Ey, salomat bo'ling aka Nasim. Ko'r boro tinch aka, xonaga hamma shu na. Qadam taraf o'ding bacho. Bahrom Nasirov, assalomu alaykum. So'zi hamu televizorda syomka qadi. Nomera aka Xurshida nomera shamemondi da. Inshaalloh paga aka nasib bo'lsa tarafi bozor mezgarim. Номерашро мегирем, нависта мемонем, худо хоҳад. Комментарияшда закрепление карда мемонем, худо хоҳад. Номераша занг зада бемаълум пурсидам мумкин ака. Мурод Абдуназаров, кредитga televizor kirmoshina beradigan magazin yo'qmi? Bo'ldi, so'rab ko'ramiz Murod aka. Salom Peterdan. Fozilbek Ibragimov, va alaykum assalom, salomat bo'linglar. Bahrom rahmat, salomat bo'ling aka. Бачаҳо, ку ки ай куҷо, ай кадом тараф, ай куҷо қати гап задесем бачаҳо, ку як адресо нависта меонда нағз мешид. Катта хан табзан брат, зур қади наворгироро мебинем. Гап нест акай Насим, иншоалло бо худо хоҳад наворои нағз нағз барои шумо пеш менамоем. Шумо ҳами лайкҳоро бизанем бачаҳо, подписатсияро биҷиқен, иншоалло бо наворои нағз нағз худо хоҳад съёмка карда мемонем. Совхоз Москва, Мурод Абдуназаров, эй саломат bo'ling aka, salomat бошед. Хуш омадед ака. 22 нафар тамошо кардеста бачаҳо, якта-якта лайкҳоро бизанед. Совхоз Москва. Гап нест бачаҳо, ку гап чӣ гап хабар чӣ намегарӣ? Азимҷон Мачитиев, салому алайкум Бархӣ. Ва алайкум салом Азамҷон, созен ака, саломатӣ хуб, тинҷен? Москва Одинцови шундагим. Ҳо, Москва Одинцови шундагим. Одинцови shunidagi. Yangi turmush, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qandaysiz? Zo'rmisiz, tinchmi? Navro'z Nurmatov aka, yaxshimisiz? Charchamay yuribsizmi? Bahrom Nosirov, taxta Noyay Balxiy ko'cha Gagarin. Salomat bo'ling. Taxta shifr sinimat qiling. Fozilbek Ibragimov. Inshaalloh sinimat qilamiz, Xudo xolasa. Harakat qilamiz. Mana hozir stroyniy materiallar, shifr, taxta kirishaga ko'p yopilib ketyapti. Mana yog'ingarchilik boshlandi. Imroz pagoda salqin, behad kamtar xunuk shida bir. Xela xunuk shid уже imroz. Oybek Boboyev, assalomu alaykum va alaykum assalom. Chiqishma salomatlik, xup ahvolongiz tinch. Navro'z aka, yaxshimisiz? Tinchmi? Charchamay yuribsizmi? Faqat oldinga brat gazini bosing, gap yo'q. Salomat bo'ling Nasim aka. Oybek Boboyev, yaxshi aka, salomat bo'ling. Azamjon Machitov, taksi Varashlobod navor banavor girit. Inshaalloh megirim aka. Taksi Varashlobod zavod hammasini joyda, xudo xohlasa ayala sumkada berim inshaalloh. Salomatlik, Xudoga shukr, hamma nas. Monazin Oybek Boboyev. Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Charchamay yuribsizmi? Tanajonlar hammasi yaxshimi? Salomat bo'ling, bor bo'linglar. Baxtiyor Aliqulov, Sankt-Peterburgdan salom va alaykum assalom. Kolxozoboddan salom alaykum. Salomatmisizlar, tanajonlar sog'mi? Charchamay yuribsizlarmi? Minnatdormiz shu ozgina qilgan mehnatimizga, turganlar uchun minnatdormiz. Salomat bo'linglar. Joy Kolxozobod, Bahrom Nosirov, mo ay Kazakskiy aka, Kazakskiy. Bobojon Xudoyberdiyev akajon, 3 kolesa mototsiklda video qiling Kolxozobodda. Bo'ldi, 3 kolesa mototsikllar sotiladigan yo'q, hay bo'lib qolsa hoy deymiz. Benzinlik bor, Soyuzli murabbiylar bor. Akay banavor megiri. Agar nasib bo'lsa agar video xudo xohlasa harakat qilib memonim inshaalloh. Bahrom Berdiqulov. Ha, Akmal aka, qandaysiz? Salomatmisiz? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, bormi? Siz ham bormi? Umar Kolxozobod Bapesh. Salomat bo'ling. Fozilbek Ibragimov, sement blok narxi qancha bo'ldi? Donasi sement blok 3 somon bor, 3 somoni 80 dirham bor, 4 somonlik bor. Yaxshi kачествоli sement bloklar bor. Sement blok bor, pena blok bor. Pena bloklar 10ligi 13 somon, 20ligi 26 somon. Pena bloklar. Shunday narxlar sement bloklar 3 somoni 80 dirhamligi bor, 4 somonligi bor. 4 somonligi kачествоsi baquvvatroq ekan. Loy blok chansim aka, loy blok. Baxyolim namadim loy blokka. G'ishti puxtagi 1 somoni 5 dirham ay. Loy blokka baxyolim 1 somoni aychum, 1 somoni 5 dirham ay ham kelayda. Ok, sement blok qancha? Sement blok aka 3 somoni 80 dirham bor, 4 somonlik bor aka. Muhammad Mirzo, assalomu alaykum, qandaysiz aka? Ijodingizga omad aka. Mebellar narxi syomka oling aka, vaqtingiz bo'lsa inshaalloh xudo xolasa syomka qilamiz. Xudo xolasa mumkin ertaga bir borib syomka qilib kelishimiz mumkin inshaalloh xudo xolasa. Okme Bobojon Xudoyberdiyev, salomat bo'ling. Azizlar, bitta laykni bosib qo'yamiz. 18 kishi, 19 kishi ko'rib o'tiribdi, 22 kishi bitta layk bo'lib qolibdi endi. Umar zinda bo'sh aka, shumam zinda bo'sh aka, salomat bo'sh. Efirda dromada besin layk ko'ra bizaning bacho. Azimjon Machiti bache Varashlobod ba pesh, salomat bo'sh. Baxtiyor Aliqulov, gazini bosing. Salomat bo'ling Baxtiyor aka. Siz ham salomat bo'ling. Ishlaringizga omad, charchamang. Kolxozobod TVni podeshka qilib turinglar, xudo xolasa yangidan yangi videolar chiqarib turamiz inshaalloh. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, xudo xolasa. Bor bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar. Har zamonda shunday mayda-mayda efir qilib turamiz endi. Qani muxlislarga qanday video qiziq ekanligini bilib, xudo xolasa shunda syomka qilamiz. Sadirov Said, salom. Narxi sement blok chand so'm aka? Sement blok 3 somoni 80 dirham aka, 4 somoni has, 3 somoni 80 dirham has. Muhammad Mirzoyev, rahmat aka, ad-dushi hurmatdasiz. Limon xizmat bo'lsa, ha deng aka. Salomat bo'ling. Azizlar, Moskvadan keladigan odam yo'qmi? Bitta kamdan posilkamiz bor, shuni olib kelsalar juda zo'r bo'ladi. Like bir dedimda. Bo'ldi, gap yo'q azizlar. Barodarlar aziz, yagon kas ay Moskva va Kolxozobod namiyo yagon kas. Hami qariboya duruzada. Iqaya posilkacha dorim agar mevardi naz meshid. Neta yagon kas. Moskva Kolxozobod. Nesta yagonta Tojikiston mevadagi posilkacha dorim bacho. Posilkara mevada naz meshid. Navro'y naz naz syomka mekardem ba un posilka qati. Baxtiyor Amonqulov, Sankt-Peterburg. Salomat bo'ling Baxtiyor aka. Kolxozoboddan. Ay Peter namishava aka, ay Peter ne Moskvada gifta mondagi boyat ro'y kina odam namoyinsa yagon kas. Yo'q meshid, bisor xo'p meshidda Navro'y naz naz syomka mekardem, yak kameracha zo'r giftagim boyat biyoya. Kecha akam kelibdi, vaqtroq aytmaysizmi? Efir kecha efir qilishim kerak edi, bir ikki ishlar bo'lib qolib bo'lmadi. Podeshka qilamiz bolalar. Podelista qilamiz. Fosilbek Ibragimov, salomat bo'ling aka, gap yo'q. Sadirov Said, elektronniy pechka az chand somon sar meshava pechkay peshaki, rahmat aka. Videolar mondagim 350 so'm, 450 so'm pechkay elektronniy radiatori. Har xil akam, kalontarosh bo'lsa qiymatlar aka. Bobur Nodirov, assalomu alaykum akajon, qandaysiz? Rahmat aka, hurmatdasiz. Kecha ko'mir narxini bilib berdingiz, syomka qilib qo'yibsiz, rahmat. Salom azizlar. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Yana ko'mirda 2 somoni 50 dirham bo'libdi, 10 kilometrgacha dastavka qiladi bacho. Ko'mirda somoni 50 dirham shunday. 10 kilometrda dastavka dora, ya ton 2 ton bo'lsa bemalol daxonaton burda sporda memona. Nomerlar mondagiyan syomkada xushroq tomosha qiling bacho. Masalan, karta ham dora, kartashda perevod qiling, to'xonatona mebara. Xudo xohlasa inshaalloh. Dastavkacha ham do'shtay. Ko'miri qirg'iz somoni 50 dirham barodaro. Xiniq shidesta bu tayyorlatona benen bacho, paga xiniq meshava. Ibrohim Boltayev, assalomu alaykum aka, qandaysiz? Siz murabbiy haydamasmidingiz? Ha, haydardik murabbiy. Elektron murabbiy haydardik, hozir bas qildik, ancha bo'ldi bas qilganimiz. 2014-yillar haydardik-da, 2014-15 shu yillar haydardik. Hozir karnay surmayda, kamerada montaj, montaj hamma ish qilamiz aka, qo'ldan kelgancha. Rahmat, suxanni o'ldirmay qilib berdingiz. Bizdan nima xizmat? Sizdan bir xizmat, Moskvadan keladigan bironta odam yo'qmi? Kamida bir posilkachamiz bor. Shuni olib kelib bersa juda zo'r bo'lardi. Azizlar, bitta xizmat, shundan xizmat bor, tamom, boshqa xizmat пока yo'q hali. Mening Ravshan akam yaxshi yuribdimi? Ha, yaxshi yuribdi Ibrohim aka. Yaxshi yurishibdi. Xudoga shukr. Qayerda u narsangiz? Moskvani o'zida. Agar WhatsApp'imga yozib jo'natsangiz, men sizga telefon nomerini beraman. Ko'rishib olishingiz mumkin. Bir maydagina sumkacha, bir yarim kilo ham chiqmaydi, bir maydagina kameracha. Shu video syomka qilish uchun o'sha yerdan bir yaxshi bir kamera oldik. Shuni olib kelsalaringiz juda zo'r bo'lardi. Azizlar, layklarni bosamiz deydi-ku, bosamiz. Rafik Said, assalomu alaykum aka, hamu velosipedda syomka kun mo ay Moskva. Salomat bo'lishadi aka, xudo xohlasa. Ha ukam, qanaqasan, ahvollar yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Jo'ravoy aka yaxshimisiz? Tiyimsiz? Sog'lik yaxshimi? Charchab yuribsizmi? Qishloqdan Kamaz 2 kunda ketadi. Shundan jo'natsam bo'ladimi? 2 kunda ketsa, necha kunda yetib keladi bu yoqqa? Abdulfayz Begomov 15-noyabrgacha uchamiz. 15-noyabrgacha uchsangiz, 15-da o'sha odam o'zi ham kelyapti-da. O'shangacha oldinroq olib syomka qilib kelaylik degandim. 15-da o'sha odamni qo'lida turibdi, u ham bileti bor, keladi xudo xolasa. Kolxozobodga boradi, Kamaz 6 kunda boradi. 6 kunda bo'lsa, bugun 30-da yetib kelar ekan xudo xolasa. Mavlonjon Nabiyev, assalomu alaykum Akmal, qandaysan? Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Uydagilar hamma aka, zo'rmisiz? Moskvadamisiz yo keldingizmi? Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Layklarni bosamiz, layklarni. Ha, Moskvada. Salomat bo'ling. So'hrob aka shu yerdami yo ketdimi So'hrob aka ham? Nodirbek Jamatov. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Alisher Jonik, Akmal aka qandaysiz? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Mavlonjon Nabiyev, uydagilar yaxshimi? Ha, Xudoga shukr, hammalari yaxshi, tinch yurishibdi. O'zingizni uydagilaringiz ham yaxshimi? Bola chaqalar hammasi yaxshimi, tinchmi? Ha, kelgan Moskvaga. Ay, salomat bo'ling. Bir ikkita to'ylarda birga edikda, shu yerda ko'rgandik, qishloq bolalar to'yida. Shu yerda yurishdi. Salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlar ketyaptimi, Mavlon aka? Koma, koma, Kolxozobod TV, молодец, neki. Gazuy brat. Rahmat, salomat bo'ling aka. Mavlonjon Nabiyev, bor bo'l, salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad, charchamang. Kanalimizni kuzatib turing, xudo xolasa yaxshi-yaxshi videolar chiqib qoladi degan umiddamiz. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz aka. Sog' bo'ling, ishingizga omad. Jinekulni jo'natamiz inshaalloh odam topib. Cho'kingizni jo'natamiz. Harakat qiling, harakat qiling Bobur Nodirov. Inshaalloh. Mayli aka, sog' bo'ling, ishlaringizga omad, charchamang. Vatanga qaytish niyatlar yo'qmi? Laykni. Gap yo'q aka. Salomat bo'ling. Layk uchun rahmat. Podelitsa qilib tashlaymiz azizlar. Podelitsa degandek podelitsa. Aka, ayki joy Kolxozobod, брат. Ай район акам центр аш. Кӯчаи Казахский ака, посёлка и Казахский. Inshaalloh yanaga oy boraman. Ha, salomat bo'ling aka, sog' salomat yetib keling. Ko'rishguncha aka, sog' bo'ling. Rasul Amonqulov, salom, va alaykum assalom aka, xushomad aytaman, xushomad aytaman ba kanali Kolxozobod TV. Bobojon Xudoyberdiyev, havo qanday aka Tojikistonda? Havo aka kecha sal sovuqroq, bugun ham sovuq, bulut bo'lib turibdi. Mavlonjon Nabiyev, mayli aka, sog' bo'ling aka, salomat bo'ling. Rasul Amonqulov, ey rahmat yozishibdi, salomat bo'ling aka. Погода бачаҳо хеле салқин шудаги, ҳезумтонро ҷамъ кунед, кумроро бигирем бачаҳо. Кумроро гирифта монем, зимистонро захира, мумкин зимистон мумкин камтар хунуктар биёяд имсол. Погода хеле хунук шудаги уже. Azambek Boboqulov, salom alaykum, qandaysiz brat? Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Charchamaysizmi? Tanajonlar sog'mi? Ishlar bo'lyaptimi? Bahrom Mamayusupov, salom. Xalivard ishlayapti. Xalivard ishlayapti, bilmadim, lekin hech o'tmayman u tomonlarga. Azambek Boboqulov, ha yaxshi, salomat bo'ling aka. Ishlar bo'lyapti, boshqa tiyimsiz, zo'rmisiz? Xalivard tomonga biz o'tmaymiz aka. Bobur Nodirov, Kolxozobod TV nomer 1, like bosamiz, hech gap yo'q. Shunday podeshkalar o'tirsin. Azambek Boboqulov, televizorlarda yana bir video qiling, chiqaring. Inshaalloh boshqa tomonga o'tamiz. Boshqa bozorlar orqasida ham bir televizor magazin ochilgan, u yoqqa o'tamiz xudo xolasa. Muhammad Abdujabborov, assalomu alaykum. Ziyoma Kolxozobod. Kolxozobodda yakka kamera namekni. Ziyoma Kolxozobodda yakka kamera namekni. Chida kamera kerak akajon? Akajon qachon 1941 joyda syomka qilasiz? Xudo xolasa shu bir ikki kun ichida olamiz, xudo xolasa. Shu haftalar ichida chiqaramiz. Parkda polni bir syomka qilamiz. Bir posilkamiz bor, Moskvadan keladiganlar yo'qmi? Shu posilka kelsin, xudo xolasa tezroq chiqaramiz. Bacho yag'on kas ay Moskva va Kolxozobod namiyo? Yeqa posilkacha do'ryamida mevordi narmishid. Obodiyosha xudo xat syomka mekine Obodiyosha aka. Ay Moskva mevoradagi bo'lsa, marhamat ya bacho ho'y buga yak posilkacha do'rim. Xizmatdan tolmang brat. Inshaalloh xudo xolasa, rahmat aka, salomat bo'ling. Bir maydagina kameracha olganmiz, shu kelish kerak aka. Yarim kilo chiqmaydi, yarim kilo maydagina karmani desa ham bo'ladi aka. Fayzali Saidov, assalomu alaykum, va alaykum assalom aka, xush omading. Yakta-yakta like ko'raman bacho. Nima posilka Akmal? Maydagina bir sumkacha bor, shu sumkacha olib kelish kerak. Yarim kilo ham chiqmaydi. O'sha sumkachani olib kelsalar zo'r bo'lardi. Yangi-yangi video chiqarishimizga juda yaxshi bo'lardi. Osonroq bo'lardi ham. Bahrom Mamayusupov, Rahpuli Dushanbe chand so'm bo'sha? Rahpuli Dushanbe aka 40 so'm, 45 so'm, 50 so'm aka. Avtobus 35 so'm yo 40 so'm bora. Ana taksiyoy maydao 45 so'm, 50 so'm va mumkin aka. Poputniko bo'sha 40 so'm ham bora. Men Murodning amakisi Fayzali Saidov. Ey Fayzal aka, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Ba'zan vaqtlar charchamaysizmi? Hoji aka sizmi? Ilhom Xo'janqulov, assalomu alaykum Akmal aka, qandaysiz? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Charchamaysizmi? Hoji aka, o'zizmi? Yigirma to'qqizinchi oktyabrda boramiz. Farzand aka, siz qaysi tomonda, Moskvadamisiz? 29 bo'lsa yana 5 kundan keyin. 5 kundan keyin. Boramiz. Qayerdan olish kerak Moskvani? Mana WhatsApp'imga yozib qo'ysangiz, hozir men bilishim kerak Moskvani qayerda. Xohlasangiz nomerni beraman, WhatsApp'dan yozib gaplashsak bo'ladi aka. Koma koma adushi rahmat. Salomat bo'ling. Ikromjon, salom brat, man meram 15 noyabrda. Brat, ay Moskva Domodedovo. 15-da akajon baxshish, ammo sohibi giriftaги odam xidsham 15-da омадеса ака. Ака то 15 ждать накунем, барвақта я се рӯза да бошам. Меомад ҳамон чизумон бисёр хеле нағз мешид. Бачаҳо наомадаги якта якта лайкора мезанем. 20 нафар истода бачаҳо, 20 нафар, 16 нафар шид бо. Rasul Amonqulov, Dilbar opani ko'rdingizmi? Nima dedi syomkani? Syomkani olib ko'rganim yo'q. Nima yangilik oshno? Yangilik aka, shu efir qilib mayda-mayda chiqaryapmiz. Dilbar opani xudo xolasa shu kamerachamiz kelsin, yangi kamerachada xudo xolasa syomka qilamiz. Kачествоsi yaxshida. O'shanda xudo xolasa yangi syomka qilamiz. Muhammadzoda Furqat, yagon bo'zi Panshera obzor мекард, беҳад хуб мешид ака. Паншер ака, намедонам кай бозӣ мешава. Хай бачаҳоро мепурсем, худо хоҳад съёмка мекунем иншоалло ака. Футболши съёмка мекунем. Ғайрат qilib podpiskani ko'paytiring. Hamzali Boboqulov, xudo xolasa ko'paytiramiz inshaalloh, xudo xolasa. Rasul Amonqulov, mashalloh, salomat bo'ling aka. Bobur Nodirov, bilet sotadigan tanish bola bor. Bir bilaychi, yaqinda birorta ketsa WhatsApp'ingizga telefon qilamiz. Mayli aka, salomat bo'ling. Shu hamma videolarda описаниесida nima bor, telefon nomerim bor, WhatsApp'im ham bor, Telegram'im bor. Yozib qo'ysangiz WhatsApp ko'pincha ishlaydi, Telegram kam-kam kiramiz. Yozib qo'ysangiz zo'r bo'lardi aka. Так, layk bizdan Hamzali Boboqulov, salomat bo'ling aka. Muhammadjon Zaynazoda aka, savol nimada javob nadodi? Aka, savoldan baxshish chi bud aka? Hozir мебинем ака. Муҳаммад Айзада, ягон бозии Паншера обзор мекарди, беҳад хуб мешид. Иншоалло ака, Паншери бозии футбол ака, футбол боша худо хоҳад съёмка мекунем. Видео навор кай мебироя? Пага ягон видео иншоалло якта дута мебироя. Фозилҷон, салом брат, ва алайкум ассалом. Хуш омадед ака, бачаҳо якта якта лайкҳоро мезанем. Кома кома. Накун Паншера обзор, фақат бой мета. Иншоалло яки обзор кунем, бачаҳо мухлисо дастгирӣ кунем, яке мебуранд ака. Яке спорта, яке бой мета, яке мебура ака. Ҳеҷ гуфта наметонем. Муродбек Шерматов, салом ака, фақат молу говора съёмка ку зур мешава. Майли иншоалло рӯзи панҷшанбе бозор мерем, съёмка мекунем. Съёмкамон говора съёмка мекунем. 2000 3000 просмотр шест, тамом дигар намехез аку гово. Муҳаммадҷон Зайнабзода, восе съёмка мера ё не? Мерем ака, любой ҷо мерем. Восе, Данғара, Кулоб ака, ҳама ҷо мерем. Фозилҷон, салом, ва алайкум ассалом, хуш келибsiz ака. Файзали Саидов, odam topdingmi oshna? Nima qilay men? Aka bilmadim endi 5 kungacha hay gaplashib turamiz aka, bo'lib qolsa yana aka olib keling deb qo'yamiz. Murodbek Shermatov, salomat bo'ling aka, rahmat, bo'shi salomat. Xush omading aka. Yakta-yakta like ko'ra bizaning. Shahyor Eshmatov, assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Xudoga shukr. Alaykum assalom. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Fayzal aka, xush kelibsiz. Sog' bo'ling aka, hoji aka, sog' bo'ling. Nuriddin Irmatov, salom va alaykum assalom. Xush omading bacho. Muhammadjon Zaynabzoda, moshinora moshinbozor rav kalora yak syomka kun peshaki, rahmat. Inshaalloh merem aka. Ҳамин ҳеҷ вақт мо to'g'ri нагирифтес ака. Худо хоҳад ягон рӯз вақт шид мошинбозор мерем ака, планода аст. Нуриддин Ибрагимов, брат, лаба eshitaman aka. Фозилҷон, Кулоб тӯй намерай? Мерем ака, акай Фозил мерем. Rasuljon Amonqulov, akajon Qumsangir taraflarga borasizmi biron kun? Boramiz, xudo xohlasa, biron to'y bilan bo'lib qolamiz, kelin olib kelishimiz mumkin. Boramiz, xudo xohlasa. Biron xizmat bormi? Rasuljon Amonqulov, biron xizmat bormi Qumsangir tomonlarda? Bobur Nodirov, Gulistonga to'ylarga qanchaga boryapsiz? Syomkaga da'vatchi tanishingiz bormi? Syomkaga bor aka, syomkada ham bor aka, karnasionada ham o'zimiz aka, kamerada ham o'zimiz, hamma tarafidan bor aka. WhatsAppdan yozib tashlasangiz kelishib muomala qilib beramiz aka. Muomalasi bor. Foziljon 97 ma burda budumtonku. Kulo burda demak aka. Arusa kujo ovardam demak aka yoki arusa mana bu klubda bo'ladi. Toshirobodga qachon borasiz? Bilmadim endi. Toshirobodga emas, Gulistonga mumkin shu haftalarda ichida borsam kerak. Gulistonga 6-nasosga boramiz. Foziljon, xo'p. Foziljon to'y Daler, Daler. Dalil akay kimida Vavilon. Vavilonda ko'rmagan amu bor. Vavilon kompaniya. Ha, Hasancha qati. Egamles, o'rizdan to'yda Hasancha qati edi. Ай худди 8 март арӯс овардем. Қариб 8 март. О, баёд омад. О, ака омад, омад, омад ака. Лекин хеле зур шида буд. Rasul Omonqulov, syomka Qumsangirda taxta shifr derazalarni, eshiklarni syomka qilib tashlash kerak. Bo'ldi, biror kun xudo xohlasa ishimiz o'sha tomonga o'tib qolsa, обязательно xudo xohlasa syomka qilamiz. Varashlobodda syomka qilamiz, Qumsangirda syomka qilamiz xudo xohlasa. Bo'ldi, qabul. Azizlar, бачаҳо якта-якта лайкҳоро бизанем. 57 та лайк шида-ку. Vaqtingiz bo'lgan kun. Bo'ldi, xudo xolasa shu paputi to'y po'ylarga o'tib qolamiz, kelin olib kelamiz, kelin olib boramiz shu tomonlarga xizmat qilamiz xudo xolasa. HD salom alaykum uka, ishlaringizga omad, faqat oldinga tashilmog'in, layk kam bo'lsa ham oldinga, hammasi zo'r bo'lyapti. Rahmat aka, salomat bo'ling. Salomat bo'ling aka, rahmat. Ha, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz aka. Inshaalloh harakat mekinem bu namroy nasas girifta. Davlat Haydarov, salom alaykum, va alaykum assalom. Foziljon, bachaho hamma so'zan, o xudo bashga hamma shonaz aka, gashtese mayda mayda, shanbozor tuy meshab tuy berem aka. Dar xizmati xalq aka. Asljon Omonqulov, ablava qattiq ketyaptimi? Bilmadim, lekin ablava uyda o'tiribmiz, bilmaymiz, endi ishga chiqamiz, kelamiz, kimni olib ketyapti, nima qilyapti, uncha undan bexabardormiz. Men Qo'rg'ondan qiziq syomka ko'proq chiqaring. Inshaalloh syomka qilamiz. Sizga nima qiziq bo'ladi aka, syomka qilib chiqaraylik aka, sizni nimalar qiziqtiradi? Mirumbek Abdulloyev aka salom, so'zi xubi, xudo bashir aka, shuma nazin, salomati xub, ahvolonaz, xonagi hamma shun tenjin aka. Fayzali Saidov, mayli hoji aka, sog' bo'ling, rahmat. Bacho layk ko'ramiz, yakta yakta layk va podpiskalar bujiqin. Ҳамин то охири моҳ худо хоҳад, ҳамин то 5000 ам хезем бачаҳо. Поддержкаи нақд шавад, видеои нақд нақд худо хоҳад мебуронем бо. Зинда боша ака, гап нест ака, бачаҳо ина номеро ҳастай, чизе дар кор боша хизмат ина нависамон нагем ака, занг занем бемалол. Бобур Нодиров, gruppalarga tashlab поделиться qilaylik, akani поддержка qilaylik akalar. Bobur Nodirov, to'g'ri aytyapsiz aka, salomat bo'ling, shunday поддержка qilib turinglar. To'ylarda mol bozor, moshin bozor ko'proq. To'ylarda syomka qilamiz xudo xolasa, yo'llarda qo'yishimiz mumkin, to'y qo'ya olmaymiz aka. Birov to'ylari YouTube'ga chiqish, agar birontasi ijozat bersa qo'yamiz aka, bo'lmasa yo'q. Mol bozor xudo xolasa syomka qilamiz payshanba bozor kuni. Moshin bozor ko'proq, moshin bozor kuni to'yda bo'lib qolyapmiz aka, zakazda bo'lib qolyapmiz, uspet qilmayapmiz. Moshin bozor faqat bozor kun bo'lyapti. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz aka. Bironta moshin sotiladigan bo'lsa reklama qilib qo'yamiz. Бачаҳо ягон реклама боша марҳамат дар комментария нависен, чизе реклама боша реклама мекунем. Мошинай, хонай, хонаи фурӯшиай, скутерай, чизе боша марҳамат, ягон асбоби тракторай, ягон камазай, чизе боша, запчастҳоай, ягон буқа-муқа, ягон гов-пул реклама боша марҳамат съёмка мекунем ака. Туй боша туям съёмка мекунем, любой чизро съёмка мекунем бачаҳо. Ulug'bek Bakirov, Akmal oshna qanday? Xudoga shukr, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sizni uy qayerda? Biz Kolxozoboddan aka, Jaloliddin Balxiy. Kolxozobod. Shu rayonda o'zidamiz aka. Rayonda o'zidan. Ulug'bek Bakirov, Akmal oshna, men tanidingizmi? Men Toshiroboddan. Ulug'bek tanidim, 95-yil. Tanidim, bankirmi? Umidjon Azimov, ablava butshit. Ablavar nimadir aka, mumkin ами охирои ноябрда мумкин буд шава ака. Файзали Саидов rayonga taksi kelganmi? 45 ha, 45 45 kelgan. 45 45 kelgan aka, telefon qilasiz, rayonda ichidan olib любой joygacha olib qo'yadi aka. Ulug'bek Bakirov, zo'r ketyapsiz oshna olg'a. Rahmat aka, sog' bo'ling. Ishingizga omad sizda ham. Charchamay yuribsizmi, ishlar bo'lyaptimi? Rahmat поддержка uchun bitta bitta laykni bosib, поделиться qilib, подписаться bosib qo'yamiz akalar. Bizning maqsadimiz shu oyda ichigacha 5000 gacha chiqish, oyda oxirigacha. 5000 taga yetsa juda zo'r bo'ladi, Xudo xolasa yana ko'proq video chiqarishga harakat qilamiz. Bachon yakta-yakta layk ko'ra bizaning подписаться qiling. Niyoz Gadoyev, Akmal barodar, so'z xubi, Ko'rotenja barodar, dastgiri qiling. I barodara, aka Niyoz gapni salomat bo'ling aka. Bacho Pitletka salomat bo'ling. Tak, seni syomkang yaxshi bo'lyapti. Qatigan yo'q, odamlarni internetsiz so'z o'shanga qatiydi. Gap yo'q aka, rahmat aka. Bilmadim, internetimiz shu endi bezlimitli Wi-Fi qilib qo'yganmiz. Xudoga shukr, normal ishlayapti. Akmal, Nochnoy stadion oldingmi? Syomka qilding, qanday chiqqan? Hali Nochnoyda syomka qilganim yo'q, Xudo xolasa harakat qilamiz syomka qilishga. Bir kun borib bemalol syomka qilib kelamiz. Islomiddin Zoirov, salom so'zi xubi aka, Xudoga shukr aka. Shuma nazin, salomati xub, ahvoli naz. Ahli xonavda hammasi nazar tinch aka. Bacho na omadagi akta layk ko'ra bizaning, подписаться qiling, поделиться qiling. Habibullo Bozorov, salom aka, Varashloboddan. Va alaykum assalom. Salomat bo'ling aka, Qalqozoboddan alangalik salom. Xush kelibsiz kanalga, bitta bitta подписаться qilib qo'yamiz, layklarni bosamiz akalar. Qalqozoboddan alangalik salom bacho. Habibullo Bozorov, xush kelibsiz aka. Bobur Nodirov, Guliston gruppasiga tashladim. Hozir inshaalloh qolishadi. Gruppadan sizlar ham gruppalar, sizlar ham поделиться qilingizlar gruppalarga. Boburjon Normatov, salomat bo'ling aka. Nodirov, uzr aka, Bobur Nodirov aka, gap yo'q. Поддержка uchun salomat bo'ling aka. Islomiddin Zoirov, rahmat aka, baroy layko. Habibullo Bozorov, dabalni bos radingiz brat. Yo'q, bas qilganimiz yo'q aka, yuribmiz Xudoga shukur, Shanbozorda yuribmiz aka. Shu xalqni xizmatda xizmat qilib yuribmiz aka, karnay surnayda shetdamiz. Xizmat qilib yuribmiz aka. Davalda yuribmiz aka, karnay surnayda shanba bozor to'y bo'lyapti, Xudoga shukur, nasibaga yarasha. Baxa, salomu alaykum aka. Havas TV tanidingizmi? Havas TV. Fayzali Saidov, stadionni syomka qil oshno, yangi ochilgandi. Bo'ldi akajon, qo'ldan kelgancha Xudo xolasa syomka qilamiz. Havas TV, Havas TV efirdamisiz deyman. Fayzali aka, Xudo xolasa syomka qilamiz yangi stadionda inshaalloh qo'ldan kelgancha. Bozi arzon mashina gareni. Havas TV, Havas TV, что-то знакомый, ey barodar, gap next. Ниёз Гадоев, ту фақат ба пеш даст гир, ай тарафи мо дутар. Гап нест, акай Ниёз, саломат бошед. Бачаҳои Петлетка, ҳардуши раҳмат, саломат бошед, ака. Ҳозир акай ки қадди гап задам? Чаро номаша фаромӯш кардам? Додари акай Суҳроб буд ку? Мавлон, акай Мавлон қадди гап задам, акай Ниёз. Акай Мавлонам дар инҷа буд. Бачаи апай мавҷуда. Поворот дуюм хона. Бобур Нодиров, Guliston birinchi nasosdan kimlarni taniysiz? Guliston birinchi nasosdan endi ko'p kishini taniymiz, prosta nomlarini bilmaymiz. Bu yerdan kelin olib kelganmiz, kelin olib borganmiz, xizmat qilganmiz, taniymiz aka. Kimki shu ukamizni yomon gap yozsa, qo'li sinsin. To'lka oldinga, ishlaringizga katta omad tilaymiz. Rahmat aka, rahmat. Iloyim aytganlaringiz kelsin aka. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Inshaalloh negativ kommentariyalar bo'lmasin degan umiddamiz aka. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, yaxshi-yaxshi videolar chiqarishga, xalqqa ma'zur bo'lsin degan umiddamiz aka. Rahmat aka, salomat bo'ling. Sizni ham ishingizga omad aka. Efirimizni kuzatib turing, kanalimizni kuzatib turing. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz aka. Biror xizmat bo'lsa, marhamat aka, shetdamiz. Abdushi rahmat aka, podeshka uchun. Salomat bo'linglar azizlar, salomat bo'linglar. Azizlar, bitta-bitta layklarni bo'lsam, bacho, yakta-yakta layk ko'ra bizaning поделиться qiling. Подписаться фаромӯш накунед, бачо. Bobur Nodirov, Gulistonda birinchi nasosdan tanishlarimiz ko'p. Birinchi nasosdan bor, Eshon qishlog'idan bor, boshqa joylardan bor yana. Ana u 4-nasosdan bor, bitta sinfdoshimiz bor, ularni taniymiz. 55-maktabda oldida. Bu yoqda bor, Eshon bor, Toshirobodda bor. Qozog'obodda bor, Xudoga shukr, tanishlar ko'p. Ilhom Pulatov, gipsakardon, shpaklovka, aboy, usta narxini chiqaring oldindan, rahmat. Bo'ldi, xudo xolasa harakat qilamiz aka. Ulug'bek Bakirov, karnay surnay nima bo'ldi? Karnay surnay bo'lyapti Ulug'bek aka. Ketyapti Xudoga shukr, Shanbozor to'yda, qolgan kunlar efirda degandek. Men davno ko'rardim, podpischik edim, endi yaxshilab tomosha qilyapman. Rahmat aka. HD, rahmat aka, salomat bo'ling. Minnatdormiz aka kuzatib turganingizdan. Бародарон азиз, ҳамин қарибо як рӯза ягон кас ай Москва омадагӣ нестми ба тарафҳои Колхозобод. И қая паширкача дорем. Агар меовард бисёр хуб мешуд. Барои наворгиримон хеле нағз буда, съёмка мекардем. Bobur Nodirov, hamma kasa laykda bosingizlar. Ko'r kuzatmay jigarlar, bu aka hurmatda. Bobur Nodirov, gap yo'q, Abdushir rahmat sizga ham. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Podeshkani zo'rini siz qilyapsiz. Hamma kasa bosamiz azizlar. Marhamat, hamma kasa chetda podeshkada bo'lib turibdi. Rahmat, salomat bo'linglar. Mirzomurod Alisherov, assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? So'zing aka, salomatlik xo'p, ahvol naz. Xonagi hamma shunaqan aka, tenjin. Otabek Hakimaliyev. Qayerdan bo'lasiz? Gulistondanmi? Ayna? Yo'q, Kolxozoboddan aka, Kolxozoboddan. Jaloliddin Balxiy, Mirzomurod Alisherov, Allohga shukr aka, salomatmisiz? Charchamay yuribsizmi? Qayerdan bo'lasiz aka? Mirzomurod Alisherov, o'zingiz qandaysiz? Ishlaringizga omad. Rahmat aka. Nodira Bokirova, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ukam yaxshimisiz? Hormang ishlar bilan. Salomat bo'ling opa, zo'rmisiz? Tanajonlar sog'mi? Charchamay yuribsizmi? Uydagilar yaxshimi? Ustalar bilan gaplashdingizmi opa? Ishingiz bitdimi? Tak. Mirzomurod Alisherov, Kalinin Chapayevdan. Salomat bo'ling Chapayevdan. Telefon qilib javob bermabdi telga. Bo'ldi, men sizga yana bitta nomer beraman, telefon qiling, xudo xohlasa ishingizni bajaradi. U bajarishmagan bo'lsa boshqa odam bor. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Nima qiling, kommentariyadan bitta adena yozib qo'ying, men sizga sira nima qilib yozib qo'yaman. Ko'mir va g'o'zapoya narxlarini qancha ekan, bitta syomka bo'lsa yaxshi bo'lardi. Aka, kechadan oldin kun ko'mir syomka qildik. Ko'mir qirg'iz 2,5 somon, 10 kilometrgacha dastlabki qilib beramiz deyapti. Bir ton 2 ton olsa, ko'mir ayni 1 somoni 50 dirham. G'o'zapoyalar holi chiqqan yo'q aka. Muallim, qayerdansiz? Biz Kolxozoboddan, nohiya Jaloliddin Balxiy. Mehroj Rahimov, assalomu alaykum barodaron. Va alaykum assalom. Xush omading aka. Barcha yakka layk ko'ramiz, podpisatsiya qiling, podelitsa qiling aka. Bobirov, Hakimaliyevlarga salom deng. Hakimovlarga Otabek Sodir oldindan deng. Oldindan deng. Hakimaliyevlarga salom deng. Otabek Sodir o'g'lidan deng. Hakimaliyev. Hakimaliyevlar kim bo'lsa aka? Bahriddin Nevajna, assalomu alaykum brat, so'zi xubi, xudo bashkur aka, rahmat. Shuma nazin, salomati xub, ahvoli naz. Xonagiyo hamma shon so'zan aka, tenjin. Xush omading bacho, yakka layk ko'ramiz, podpisatsiya мекунем, поделиться мекунем бачо, ҳамин эфиримон камтар паҳн шава. Фирӯз Азимов, салому алайкум, сози хуби брат, ва алайкум ассалом, худо бошад ака, шумо назе тенҷен. Саломатию кор бору ҳама каса назен ака. Бачаҳо якта-якта лайкҳоро мезанем, поделиться мекунем, подписаться мекунем. Ҳамтари гап ҳамаро. Фирӯз Азимов, як электровелосипед нестай, ягон ҳамид харидор. Электровелосипед чанд сум ака? Бачаҳо урӯз пурсиста буд, як съёмка кунем гуфта. Ина ака Фирӯза электронный велосипед доштай? Бачаҳо бигиранд. Аҳад Хуҷаев, салом ба ҳама. Ва алайкум ассалом ака, хуш омадем ба канали Колхозобод ТВ. Мирзомурод Алишеров, акаҷон гап yo'q, ishlaringizga omad. Rahmat aka, ishingizga ham sizga ham omad. Charchamang. Kanalimizga kirib tomosha qilib turing aka. Otabek Hakimaliyev, qayerdasan? Guliston, Ushitdan salom hakimlarga. Bobur Nodirov aka kimgadir salom aytyapti. Akalar eshitinglar. Bobur Nodirov kimgadir salom aytyapti, o'qinglar. Firuz Azimov, yagon xaridori aniq bo'lsa chaqchaq meknim. Aka video kini partwen aka shumo aytadam taraf video kada partwen inshaalloh klem yo'q. Baroi savdo qiling. Tak, uka nima hamma layk bosinglar deydi. Biron foydasi bormi? Pul keladimi? Aka, aka pul yo'q-u, qancha layk ko'p bo'lsa, filmimiz shuncha tez taqsim bo'ladi, ko'p odam ko'radida aka. O'shanisidan zavisit qiladi layk bosish aka. O'shanga layk bosinglar deydi. Qancha ko'p layk bosilsa, videomiz ko'p taqsim bo'ladi. O'sha uchun layk bosinglar deydi. Mo'min Ahmadov, gap ne sherinar baroi sambusa. Aka bo'shin aka. Marhamat, sambusani tomosha qiling. Sambusa kolxozobod nomer 1. Jahongir Musoyev, va alaykum assalom, alaykum, alaykum assalom. Jahongir, tezroq keling, klientlar kutyapti, ustalar so'rayapti. Bir ikkita ustani so'ragan nomerni berdik, javob bermayapti. Tezroq harakat qilib kelingki, usta kerak bu yoqqa. Firuz Azimov, elektro velosiped dar Moskva. Yagon KAMAZ qat'iy ro'y kelar aka, bo'sha ina men furshaymiz beraver. Jahongir, eshityapsizmi? Shu yerda bir Nodira opamiz bor edi. Usta necha kundan bir bechora opamiz usta so'rashayotgandi. Usta kerak, usta nomerini bersak, u javob berishmabdi telefon nomeriga. Firuz Azimov, nomeri tayyortam. Gamli aka, chiqing zangzani bemalol aka. Iloji yo'qda, iloji bo'lsa men 100 ta talab layk bosardim. Salomat bo'ling. Xudo xohlasa inshaalloh harakat qilib keling Jahongir. Mana efirda usta so'rashyapti. Aboy uramiz, urish kerak, gipsa kardon deyapti. Kafel deyapti. Jahon, tezroq harakat qilib keling. Baxtiyor Jumayev, salom brat, va alaykum assalom. Xush omading bacho. Yakta-yakta laykora mezanim, podelitsa meknim. Noyabrda o'rtalarda nasib qilgan bo'lsa harakat qiling Jahon, inshaalloh Xudo xolasa. Ahad Xo'jayev, barodar, як илтимос дорам, як видеои мотоблок матка универсальный так дробилка алаф майдакунак баро дробилка араф. Иншоалло Худо хоҳад ҳаракат мекунем ака, бозор як тамошо кунем, хушрак съёмка мекунем. Фирӯз Азимов, номерота гӯ. Номерам ака дар описание ҳаста, ҳами любой видеоро бидонед, описание дар мондагим, баъд закреплённый комментария дама аст 908 55 74 96 ака. Бачаҳо яктариста лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, лайкҳоро бизанед, бачаҳо поделиться кунед. Фаромӯш накунедтон лайк, подписаться-ра. Bobur Nodirov, magazinda ish bor, dokument shart emas, kimga ish kerak bo'lsa nomerlaringizni qoldiringlar kommentda. Mana bachov akay Bobur Nodirov kommentariya navisasa, agar kasa kor darkor bo'lsa, marhamat, dokument darkor nesta mega kor bo'lsa, ina qabul mekinem buyun mega kommentariyada buni. Nima yangiliklar do'stim? Xudoga shukr, yangilik faqat yo'q, shu ishlar ijod qilib yuribmiz. Havolar ancha sovuq qolgan, sovuq tushyapti. Bu yil qish bilmadim, barvaqt keladimi? Motoblok arzon bu doram furushi dar mahallai Hoji Sharif. Narxosh narxash bu maslihat. Akay Firuz ta kujoshidi. Akay Ahad ina akamshon Мотоблок доштай. Қатишон гап занен ака, рақамоша гап занен бигирен. Мотоблоки арзон дошта, ина нарх кунен бигирен ака, марҳамат. Jahongir Musoyev, ko'mir qancha hozir? Ko'mir 2,5 somon Jahongir, uygacha olib borib beradi dastavkasi bilan billa. 2,5 somon ko'mir. Qirg'izniki 2,5 somon, ana ayniniki 1 somon 50 dirham ekan. Aka ahad inami akam dexi navistagi HD hamu motoblok do'sha tarafi Hoji Sharif day. Maqsad ina gap zanen no'shana raqamosha bigiren aka, bemalol mumkin korta nobud qilar aka. Ha, Jahongir Qirg'izniki. Qirg'izniki gaplashasiz, nomerini qo'yganman. Uydagilar borib ko'rsam bemalol uyizgacha olib borib beradi. 1 ton, 2 ton olsangiz uyizgacha olib beradi. Behtarin barodar, behtarin. Farruh Baqiyev, assalomu alaykum aka, Akmal, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Qanday, yaxshimi, zo'rmi, tinchmi? Faqat oldinga, to'lka oldinga kam bo'lmang, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Farruh, yaxshimisan, tinchmi, sog'lik yaxshimi? Charchamay yuribsanmi, katta yigit bo'lib yuribsanmi? O'qishlar qanday? Barodaroni aziz, bu як чӣ дорем ака? Посилка дорем, посилкаро қабул карда метавонед аз Москва то Колхозобод овардан даркор. Jahongir Musoyev, mashalloh. Ko'pchilikni mushkulini oson qilyapsiz. Gap yo'q, salomat bo'ling. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Mana kimda xizmatlari bo'lsa, shu yerda bajarib beramiz. Alloh hammamizni mushkulimizni oson qilsin. Sabir Kamolov, assalomu alaykum barodar. Shumo dar kadom nohiya hastед? Мо ака, ва алайкум ассалом, ноҳияи Jaloliddin Balxiyam aka, Колхозобод. Ноҳияи Jaloliddin Balxiy. Shu bir kishiga yordamimiz tegsa biz juda xursandmiz azizlar. Farruh Baqiyev, yaxshi, rahmat aka, o'qishlar yaxshi, salomat bo'l. Ishlar ham ketyaptimi? Uydagilar hammasi yaxshimi? Kelish niyati yo'qmi Farruh? Firuz Azimov aka, WhatsApp aka, WhatsApp Dapartovdan salomat bo'ling aka. Mayli, alo xizmat shit bu bemalol aka. Prostoy parent, salom brat, va alaykum assalom. Farruh Baqiyev, omin, omin. Gap yo'q. Так. Ки шумо эфир вести? Nusratullo Tag'ayev. Man Akmal aka, man Akmal Aliboyev, Kolxozobod TV. Kimga magazinga xolodilnik kerak bo'lsa, menda bor. Pivo uchun, morojniy uchun, stilaj uchun xolodilnik 1 tonnalik. Barodaroni aziz, sine akam shu yak xolodilnik, xolodilniki kalon buda yak tonnaga marhamat, baroi pivo buda, baroi morojniy, baroi stilaj bo'sha marhamat, ina akam shun do'shtay zam zanin. DX HD navsiyaga bacho. Firuz Azimov, bizanen bacha layka. Gamliz barodar, rahmat aka. Abdurashid Nodirov, salom uka, yaxshimisiz? Xudoga shukr, yaxshi, rahmat. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz aka, sog'lik yaxshimi, charchab yuribsizmi? Простой парень, Moshinbozor bormaysizmi? Boramiz, xudo xohlasa, hech bir vaqt bo'lmayapti, xudo xohlasa, niyat bor, xudo xohlasa bir yaxshi syomka qilib kelishimiz kerak. Nusratullo Tag'ayev, Chikoray nomi Chapayev megiri. Chikoray nomi Chapayev megiri aka. Karnay surnaychi aka, bu karnay surnaychi. Farruh Baqiyev, xudo xohlasa boramiz. Ishlaringizga Alloh barakat bersin. Doim xalqqa xizmatda bo'ling. Uyingizga, o'zingizga ehtiyot bo'ling. Gap yo'q Farruhboy, salomat bo'lgin sen ham. Ishingga omad, Xudo o'z panohidan asrasin, sog' salomat ota-onangni bag'riga yetib kelgin. Vataningga tezroq yetib kel, sog' bo'lgin. Nusratullo Tag'ayev, Kamashdori bor mebari TJ. Ne aka, mo kamaz надорем ака. Xo'p, Xudovand nigahbon boshar. Mayli aka, Nusratullo, salomat bo'ling aka, xush omading. Ака, камаз надорем, як кас холодильник буд, як тонага буд, фурӯшия, ҳамро реклама карда партофтем ака. Abdurashid Norqulov, Kolxozobodda qayerdan siz? Kolxozobodda o'zidan, rayonda o'zidan aka. Rayonda o'zidan biz. Бачо, якта-якта лайкҳоро бизанед, инқа мардум биромада биромадиша нав 79 та лайк шида, бачо. Якта-якта лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Поделиться кунед, бачо. Abdurashid Norqulov, aka biz Kolxozobodda o'zidan aka, rayonda o'zidan. Ина бачо, мешинед, лайкҳоро якта-якта бизанем, поделиться кунем, подписаться фаромӯш накунем, бачо. Jonda o'tar ekan, dili jonda o'tar ekan. Abdurashid Norqulov, gapiring qani? Azizlar, kim bor? Qani 13 kishi yerda, yozinglar, kim bor? Nima gap xabar, nima yangiliklar? Assalomu alaykum barodaron, omadagi ku yakta-yakta laykora bezanim, podpisatsiya faromush накунед. Подписаться фаромӯш накунем, бачаҳо. Чӣ хизмат боша, марҳамат. Нурик Фай, салом, инҷо чӣ гап хабар аст? Инҷа ака суҳбати дӯстона рафтеса, ака, суҳбати дӯстона. Ай Колхозобод. Марҳамат ака. Abdurashid Norqulov, ha yaxshi, Kolxozobod joyidami? Xudoga shukr, joyida aka, ancha obod bo'lyapti. Bobur Nodirov, gruppalarga поделиться qilinglar, azizlar. Sizlardan shuncha yordam akamga bosamiz, gap yo'q. Bobur Nodirov, gap yo'q, salomat bo'ling. Abdurashid Norqulov, inshaalloh mehmonga boramiz. Keling aka mehmonga. Marhamat aka. Kutib olamiz, xudo xohlasa. Kolxozobod TVdan biz aka, Kolxozobod TV. Nurmamat Utagonov, salom alayk sheri YouTube. Va alaykum assalom aka, xush omading bacha. XX salom. Va alaykum assalom. Хуш омадед бачаҳо. Якта якта лайкҳоро бизанед, подписатсияро биҷиқед, поделитсияро фаромӯш накунед бачаҳо. Дар хизмати шумо Колхозобод ТВ, Акмал Алибоев. Jahongir shu yerdamisiz? Бачаҳо, хуш омадед ба канали Колхозобод ТВ. Bobur Nodirov, gap yo'q, Ardasher rahmat sizga. Kolxozobod TV nomer 1. Rahmat, salomat bo'ling. Nimaga meni сообщениямni o'qimayapsan, bratishka? O'qiyapmiz-ku aka. Холодильникni e'lon qildik. Kimga kim mana холодильник kerak bo'lsa, bir tonalik deb reklama qildik aka. Bir chekada o'qiyapmiz. Agar mabodo bitta yarimtasi o'qimay qolgan yoki eshitmay qolgan bo'lsa, uzr aka. Qo'ldan kelgancha hammasini o'qib e'lon qilyapmiz. XX бародар, ҳами кӯҳнабозори Колхозобода съёмка мекардӣ, асабина холодильникҳои арзон ша. Иншоалло худо хоҳад съёмка мекунем ака. Холодильник аст, стиральный машина, телевизор аст ака. Худо хоҳад ҳамааш аяла съёмка мекунем. Худо хоҳад аяла съёмка карда мемонем. Бародарони азиз, ҳамин як ду рӯзада ягон кас ай Москва то Колхозобод ягон кас билет надорад ки як посилкача дорем, агар меовардем бисёр нағз мешид. Як хизмати дӯстона мекардем, нағз мешид. Нурик Файз, ба ту муваффақият мехоҳам бародари азиз. Раҳмат ба он видеое ки ба мо мепартоед. Раҳмат ака, саломат бошед. Чизе хизмат боша, ина дар инҷа ҳастем. Худо хоҳад айдастмон агиша, худо хоҳад съёмка карда иншоалло хушроқ карда мемонем. Зинда бошед, раҳмат ака, саломат бошед. Видеоро тамошо карда бесен, худо хоҳад иншоалло мемонем ака. Як посилкача дорем ака, ягон кас ай Москва меовардагӣ бошад, хабар кунед, илтимос. Як хизмати дӯстона мекардем, нағз мешид. Ishlaringizga omad. Bitta yor yor qo'shig'ini va to'ylar muborak qo'ying. Bo'ldi, xudo xohlasa karnay sunayda inshaalloh yor yor bilan to'ylar muborakni qo'yamiz inshaalloh. Karnay sunay, udarnik, kolonka, mikrofon, doira, dabal, klarnet, karnay hammasi bor aka, chop qo'yamiz inshaalloh. Bobur Nodirov, Otabek Hakimaliyev, nomeringni yoz shu yerga. Hakimaliyev Otabek aka, nomeringizni yozib qoldiring ekan. Bobur Nodirov so'rab qoldiryapti sizdan. Agar shu yerda bo'lsangiz. Rosa sog'indim vatanni, to'ylarda borishda iloji yo'q. Qayerdasiz aka? Moskvada musofirchilikdami? Xudo xolasa inshaalloh shu hafta, inshaalloh xudo xolasa tirik bo'lsak, xudo xolasa karnay surnayni qo'yamiz. Yor yor обязательно to'ylar muborak. Bitta chiroyligina bir 5 minutlik, 6 minutlik video qo'yamiz xudo xolasa karnay surnayni muzikalarini. Karnay surnay, doira bazm. Именно siz uchun xudo xolasa qo'yamiz aka. Men musofirchilikda, xudo o'zi asrasin. Nodira Bakirova, 14-maktabni syomka qilmadingizmi? Men qizimni 9-sinfda, ismi Komilaxon, iltimos syomka qiling. 9-sinflarda opa bilmadim, 9-larda bilmadim, bir ikkita rasmga tushirgan edim. Ana shu haftani ichida yana boraman xudo xolasa opa. День рождения dedingiz, день рождения nima bo'ldi opa? Shu haftani ichida o'tamiz inshaalloh, xudo xolasa qo'ldan kelgancha harakat qilib borishimiz kerak. Bir ikkita o'quvchilarni suratga olgandik. Olib borib berganimizda ko'ramiz xudo xolasa. 9-sinf bo'lsa kim bo'lsa ekan? Sizga omad. DHHD ishlaringizga omad. Xudoni panohida bo'ling. Ishlaringizga omad. Tolka period insho period. Rahmat aka, sog' bo'ling. Sizga ham ishingizga omad. Xudo o'z panohida asrasin. Musofirchilikda sog' salomat yetib kelsin vataniga. Vataniga yetib kelishsin sog' salomat. Barcha musofirdagilarni Xudo o'z panohida asrasin. Nodira opa, WhatsAppdan chiqib men bir ikkita o'quvchilarni rasmga tushirganman. Agar shuni ichida bo'lib qolsa, ko'rishingiz mumkin. Agar WhatsAppdan chiqib nima qilsangiz, video sizga rasmlar ko'rsataman mumkin. Shuni ichida o'quvchilarda ichida bordir qizingiz. Uy remont bo'lmayapti, boshqa chisloga bo'lsa ham qilamiz. Remontga qarab turibmiz. Remont bo'lib qolsa hay bo'ladi. Mayli, shetamiz opa, bo'lsa xizmatdamiz. Marhamat, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Бачаҳо хуш омадед. На омадагиу якта-якта лайкҳоро мезанем, поделиться мекунем, подписаться фаромӯш накунед бачаҳо. Ба канали Колхозобод ТВ хуш омадед. Дар хизмати шумо Акмал Алибоев. Xush omadid, xush omadid ba kanali mo. Xush omadid бачаҳо, якта-якта лайкҳоро мезанем. Марҳамат ба канали Колхозобод ТВ хуш омадедон. Дар ин ҷо суҳбати дӯстона рафтеса, ягон реклама боша, марҳамат рекламаам када партофтесем. Баҳром Носиров, Казакскидан Карам акани танисizmi? Karnay surnaychi. Tanimiz aka, Kazakskidan qo'shnimiz bo'ladi Karnay. U tom u ko'chada Karam aka, biz bu ko'chada. Biz notarius ko'chadamiz aka. Karam aka u ko'chada. Karam akani tanimay bo'ladimi aka? Karim aka qo'shnimiz bo'ladi, qo'shni. Taibov Navruz, salom va alaykum assalom. Xush omading aka, xush kelibsiz Kolxozobod TV kanaliga. Suhbati do'stona ketyapti bu yerda azizlar, suhbati do'stona. Kolxozobodda sog'inganlar bormi? Marhamat, bitta-bitta laykni bosib, podpisatsiyani bosamiz. Mamadi TJ, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush omading aka. Ba kanali Kolxozobod TV. Bahrom Nosirov, ha, sizni bitta akangiz 91-yil. Ha, shunday shunday aka. 91-yil. Bahrom aka, siz qayerdansiz aka? Qayerdansiz va siz hozir qayerda? Ha, tanidim aka, gap yo'q aka, salomat bo'ling. Biz o'sha karnaysunaychi Kazakskiy posyolkadagilar. Bahrom aka javob bermadingiz-ku, siz qayerdan bo'lasiz? O'zingiz tanishtiring aka. Qayerdan bo'lasiz va hozir qayerdasiz? Muhammadi Teji, qalaysiz, yaxshimisiz? Xudoga shukr, o'zingiz yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimi? Uydagilar, tanajonlar sog'mi? Qayerdan bo'lasiz Muhammad Teji? Muhammadi Teji aka, xush kelibsiz kanalimizga. Abek Xolboboyev, bozor narxi qayerda? Narxlari qayerda? Aka, bozor narxlari shu yerda. Bir Kolxozobod kanaliga kirib tomosha qilishingiz mumkin. Azizlar, yangi kelganlar, bitta laykni bosamiz, podpisa, podpisatsiyani bosamiz, esdan chiqmasin azizlar. Bahrom Nosirov, men hozir Moskvada, aslida Kolxozoboddagi Gagarin ko'chasidan, Vaykamatda oldidan. Ey, gap yo'q aka, salomat bo'ling. Musofirlarga yurganlar Xudo o'z panohida asrasin. Sog' salomat vatanga yetib kelinglar tezroq. Muhammadi Teji, rahmat, salomat bo'ling aka. Men Tojikistondan aka. Xush kelibsiz kanalimizga. Bittadan laykni bosamiz, podpisatsiyani bosamiz akalar. Kanalimizni kuzatib boring. Bir-biridan qiziq-qiziq videolarni chiqarishga harakat qilamiz aka. Vaykamatda ko'chasidan, Vaykamatda ko'chasidan. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Колхозобод ТВ. Дар хизмати шумо Акмал Алибоев. Марҳамат, бозори Колхозободро тамошо кунед. Нархнавои имрӯза: дару тирезаҳо, кумур, дарвоза, чизе бошад, марҳамат съёмкада мондагимон тамошо кунед он. Xush kelibsan azizlar, bitta bitta laykni bosamiz. Xolyor Almuratov, salom va alaykum assalom, xush omading bacho. Bahrom Nosirov, Vaykamat emas, Vodokanalda oldidan men, Vodokanal, uzr aka, Vodokanal. Gap yo'q aka. Bu kim qo'shningiz bo'ladi Vodokanalda oldida bo'lsa agar? Aka Sharif, Vodokanalni tepasida uy aka, Vodokanalni yonida. 91-yil uy ham aka Sharif akani taniysizmi? U ham Moskvada. Xolyor Almuratov, xush kelibsiz aka, xush omading Xolyor Almuratov va kanali Kolxozobod TV. Бачо, нав омадагӣ якта-якта лайкҳоро мезанем, подписатсияро фаромӯш накунед. Тамом бачо, дар хизмати шумо Акмал Алибоев. Ha, Sharif qo'shnim bo'ladi. Ey, gap yo'q aka, Sharif aka qo'shningiz bo'ladimi? U bilan gaplashtiramiz har zamonda aka. Xolyor Almuratov aka, payshanba bozorda o'rtacha buqalarni kamera qiling. Bo'ldi, xudo xolasa syomka qilamiz. Mayda buqachadan boshlab to katta buqagacha syomka qilamiz. Yosh-yosh buqacha, g'unojinchalar, sigirlar, ena bola, katta-katta. Xudo xolasa syomka payshanba kuni обязательно, xudo xolasa, xudo xolasa inshaalloh 2ta, 3ta, 4ta videogacha chiqadi. Buqalar adena, g'unojinlar adena, ena bolalar adena, yosh-yosh buqachalar adena, xudo xolasa chiqaramiz. Sharif sizni akangizni sinfdoshi bo'ladi. Ha aka, akamni sinfdoshi bo'ladi. Ilhom Xo'chamqulov, uxlamaysizmi Akmal aka? Uxlaylik deb turibmiz, efir yaxshi ketyapti, qani birpas turaylik, bir gap bo'lar. Efir yaxshi ketyapti, suhbatlar zo'r ketyapti. Soat endi mana 12 bo'libdi, 12:30 bo'lyapti azizlar. Bizda 12:30, sizlarda 10dan 18 ta o'tdi. Moskvadagilarga. Azizlar, bu tarafda like'ni bosamiz, podelitsiyani bosamiz, podpisatsiyani esdan chiqarib qo'ymanglar. Ertalabdan boshlaysizmi? Ba'zi bir blogerlar bozor oxirida kamera qiladi. Aka, biz ertalabdan boshlaymiz. Ertalabdan emas, endi shu bozorda avji paytida, shu soat 8larda avji уже savdo narx qo'yib ketgan bo'lgan bo'ladi o'sha klientlar. O'sha paytdan boshlab qo'yamiz. Endi uncha sahar ham barvaqt bormaymiz, shu 8larda borib уже bitta yarimta odamlar kelib savdo qilib ketgan bo'ladi, savdo qilib ketganlar bo'ladi, dogovor qilib ketgan yoki narx qo'yib ketganlar bo'ladi. Shularni borib so'rab-so'rab qaytamiz aka. Muhammadi TJ, Mamadi TJ, baxshish, baxshish. Mamadi TJ obuna bo'ling. Gap yo'q, Mamadi TJ kanalingiz bormi? Hozir mana ko'rib qo'yamiz. Ilhom Xo'jamqulov, Akmal aka, meni tanidingizmi? Bilmadim, hech eslolmayapman. Suratingiz chiqib turibdi, bu yerda maydaroq ko'rsatyapti. Bo'ldi, hozir Mamadi TJ kanalingizga kiramiz. Mamadi TJ. Azizlar, Mamadi TJga ham podpisatsiya qilib qo'yinglar. Mamadi TJ mana yaxshi-yaxshi videolar chiqarar ekan u ham. Marhamat, podpisatsiya qilish esdan chiqmasin Mamadi TJga ham. Ukamizni ham bir podpisatsiya qilib olinglar, mana videolarni joylashtirib qo'yibdi. Mamadi TJ 57-podpischik men o'zimman mana. Ketdi mana. Mamadi TJ qayerdansiz? Yashang aka, rahmat. Salomat bo'ling Mamadi TJ, ishingizga omad. Moskvada bo'lsangiz, Moskvada shu bozorlarda arzon-arzon magazinlar syomka qiling, xudo xohlasa prosmotringiz zo'r bo'ladi inshaalloh. Kanalda yangi ekansiz, yaxshi-yaxshi videolar chiqarsangiz bo'ladi. Iskradanman. Gap yo'q, Iskradan bo'lsangiz yaqinda shu tomonlarga borib keldik. Qabadiyondan postdan o'tib ichkari kirib ketdik, bir 8 kilometr yangi 8-martga yaqin joyga borib qoldik. O'sha tomondan kelin olib keldi, yangi asfalt qilishibdi, lekin zo'r bo'libdi. Juda yaqin bo'ldi yo'llar. Bo'lmasa bunaqasi aylanib kelishimiz kerak bo'lardi. Mahalla pul tashlab asfalt qilishibdi, juda ajoyib bo'libdi, rohat. Qanlarni ursin, Xudo rozi bo'lsin ulardan. Mamadi TJ, xush kelibsiz, sog' bo'ling, ishingizga omad. Yaxshi-yaxshi videolar chiqarib turing. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Колхозобод ТВ. Бародарони азиз, лайк, поделиться фаромӯш накунед. Он дар хизмати шумо Акмал Алибоев. Mayli azizlar, xush kelibsizlar, xush omading bacho. Дидане то ояндаи эфири мо. Фарҳод Мамадалиев, Мамади ТЖ qayerdan? Мамади ТЖ Iskiradan ekan aka, Iskiradan, Shartuz. 8 mart, 8 martdan aka. Mayli, бачаҳо, мо эфира охириша расидем, ака. Марҳамат, эфира кун. Эфиримон ба анҷом расид. Mayli, azizlar, sog' bo'linglar, xush kelibsizlar kanalimizga. Подписаться, поделиться ni esingizdan chiqarib qo'ymanglar. Bittadan layklar sizlardan, bittadan video bizdan. Sog' bo'linglar.